Assalomu alaykum hurmatli gadjet shunavandalari, hurmatli youtuberlar, aka ukka opa singillar. Siz bilan har doimgidek Kamina Turayev Akmaljon va Akmal Uz jamoasi. Bugungi kunimizning haqiqiy qahramoni Realme Q5. Oldin bunday telefonlarni obzor qilmagandim, lekin ahd qildim obzor qilishga. Nima uchun? Chunki u haqiqiy o'zini puliga Redmi Note 12 dan ancha kuchli va arzon. Qanday qilib deysizmi? Qulayroq joylashib oling. Qani ketdik. Bu telefonda obzor qilishimizda Laziz degan klientimiz bor Kosondan. Anchadan beri Realme telefonlarini zakaz qiladi va o'z o'rtoqlariga ham taklif qiladi. Oxirgi suhbatimizdan keyin Lazizbek nimaga aynan Realme, Redmi emas deganimda, aka Redmi'ni narxi qimmat va bunga qaraganda funksionalisti kamroq. Qanday qilib dedim va men haqiqiy texnoblogerga o'xshab turib o'rtadagi farqlarni ajratishni boshladim. Bunda biz Nano Review sayti yordam berdi. Kirib qarasam, kameralarni soni Redmi Note 12 da 2 ta bo'ladigan bo'lsa, bunda naqd 3 ta ham 50 megapikselga 48 megapiksel. Hamma ayni sonlar bu yerda ko'p narsani farq qilmaydi dedimda, ko'chaga chiqib turib, sekin rasmga tushirishni boshladim. Mana bu yerda siz ko'rishingiz mumkin oqqushni, tumshuqlari va bo'yin qismlarini portret rejimida hech qanday shu olmasdan ajoyib tushirgan. Granitsalarini bilgan. Aytdim, asosiy kamerasi haqiqatdan ham kuchli ekan. Keyin frontal kamerani oldim, o'zimni rasmga tushirdim. Arqada quyosh bo'lishiga qaramas juda ham ajoyib tushirgan. Mana bu yerda uni ham ko'rishingiz mumkin. HDR avtomatik qo'shildi. Realme Q5 da 16 megapiksel bo'ladigan bo'lsa, Redmi Note 12 da bor yo'g'i 8 megapiksel ekan. Keyin to'xtatchi asosiy kamerani ham dedim, bir testdan o'tkazib ko'raylik. Quyosh bo'ladigan bo'lsa, astiga olib, to'g'rimizda mana daily ko'rib turibsiz, quyosh bilan qizil bilan belgilangan quyosh turibdi va rasmga tushirdim. Rasmda qarang, a'lo darajada chiqarilgan. Atiga $190lik telefon, kameralar ajoyib, o'z funksiyalarini bajarib beryapti. O'ylab ko'rdim, haqiqatdan ham $215ga Redmi Note 12 olgandan ko'ra, Realme Q5 olgan yaxshiroq emasmi dedim. Keyin yana testlarimda davom ettirdim. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Замедленная съемка, таймлапс, хама профессионал телефонла бажарайдиган ишни бажарып берипти. Хуллас, камерасы бойынша Redmi Note 12 ни Realme Q5 аниқ ағдарды ва мен ойлап көрдім, ҳақиқатан $215га Redmi Note 12 олгандан кўра Realme Q5 олган яхшироқ эмасми? Redmi Note 12 ни орнига Realme 5 кўлинг. Bu kim boldi de boylayotgan dursiz hayron bo'lman. Men suni intellektman. Salomat bo'ling. Yana bitta plus tarafini aytmadim. Bizdan buyurtma qilayotgan Redmi Note 12 ni aytaylik, siz prashivka qilishingiz kerak bo'ladi rus tilida ishlatish uchun yoki o'zbek tilida. Realme Q5 da esa to'g'ridan-to'g'ri xohlang o'zbekcha, xohlang tojikcha, xohlang ruscha zavoddan prashivkasini tiqib o'tgan. Shunda men aytdim, Redmi ancha kechikyapsan. Realme agar shu ketishda bo'ladigan bo'lsa Redmi'dan o'tib ketadi va bizning o'zbek telefon ishqibozlarini yuragidan aniq joy oladi. Abalochkasi shunaqa ham ajoyib qilingan ekan. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, shtorkani tepadan pastga tushiramiz. Qimlanishlar xuddi iPhone'dagiga o'xshab ketadi. Qarang, yorug'likni past tepa qilganmiz, oldida quyoshchalar ham aylanadi. Juda ham bir ajoyib, приятный. Qimlanishlar ham hammasi zo'r. E'tibor bergan bo'lsangiz, Xitoydan kelgan telefon yarimi Xitoycha, yarimi ruscha bo'lyapti. Buni berdim, mana bu Play Market'dan skachat qilganlarim inglizcha yozilgan, mana bu masalan MyFi ruscha yozilgan. Xullas, Xitoycha ustanovka qilingan programmalar Xitoycha bo'ladi, lekin sistemani o'zida mana bu yerda polnosti hammasi ruscha. To'g'ri, hech qanday bir problem bo'lmaydi. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Abolochkani juda ham chiroyli ishlasgan. Juda ham chiroyli mana. Past baland qilasan, qarang, kolonkachalar qimillaydi. Juda ham bir hammasi boshqacha. Play Market'da o'rnatdim, hech qanday muammosiz. Keyin qarang, shuncha o'yin o'ylandi, boshqa qilindi. Shuncha ilova ochilgan, mana ko'rishlaringiz mumkin, lekin qotish nimaligini bilmaydi. Baribir manimcha tamom Xiaomi endi sindi.
Bunda sana zakritsiye koyarız, yani tizroq ishlashni boshlaydi. Kamerasi mavjud joyi yo'qdi. Mana, qarang, urvincha ko'rinyapti. Agar qiyshiq tushirayotgan bo'lsangiz, to'g'rilab oldi. Mana odamlar sariq. Va 695-chi Snapdragon. Snapdragon 4 Gen 1dan ko'ra ancha kuchli ekanligini bildi. Tez ishlab, nano reviewga kirib turib, bemalol ko'rishingiz mumkin. Va bundan tashqari akkumulyatorlarning yo'ngisi 5000 amper bo'lishiga qaramasdan, ikkalasiniki ham teng. Redmi Note 12 da 33 wattli quvvatlagich qo'yilgan, Realme Q5 da esa naqd 65 wattli quvvatlagich qo'yilgan. Bilasiz, ancha tez quvvatlab beradi. Snapdragon 695, Snapdragon 4 Gen 1'dan ko'ra faqat sonlarda farq qilib qolmasmikan deb, men bu yerda o'yinlarni skachat qilib o'yin o'ynadim. Ancha vaqt o'yin o'ynaganimdan keyin telefonning quvvati birdaniga pastga tushib ketmadi yoki bo'lmasa qizmadi. O'zini a'lo darajada ko'rsatdi. Men shunda bildimki, haqiqatan 695-chi Snapdragon 4 Gen 1dan ko'ra ancha kuchli ekan. Va aziz do'stlar, bu mening subyektiv fikrim, lekin $215 Redmi Note 12 ni olgandan ko'ra Realme Q5 da juda ham ko'p funksional kiritilgan. Menga yana yoqqan tarafi dizayni bo'ladi. Redmi Note 12-nikida aytaylik, chekkadagi korpuslari, ramkalari plastmas bo'ladigan bo'lsa, Realme Q5 da esa bu temir edi. Qo'lingizga ushlaganingizda taktil juda ham bir ajoyib hisni beradi. Ham aytaylik, yon boshda mana bunday tushadigan bo'lsa, haligi alyuminiyli ramkalari ushlab qoladi-da va zarbani o'ziga yutib turib, ekranni titilib ketishini oldini oladi. Endi esa siz izohlarda o'z fikringizni qoldirishingiz kerak bo'ladi. Siz Realme Q5 olgan bo'larmidingiz yoki Redmi Note 12? Men bilmoqchiman, qani Realme ni ishlatadigan, Realme ni ishqibozlar O'zbekistonda qancha? Agar ishlatadigan odamlar ancha bo'ladigan bo'lsa, Realme telefonlarni albatta obzor qilib ketardim va o'ylaymanki, bu sizga foydali bo'lardi. Siz bilan Akmaljon To'rayev va Akmal o'z jamoasi edi. Keyingi dasturda uchrashguncha, xayr.